Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Bismillah. Jama ishlab keldingizmi, begim? Alhamdulillah, Allohga shukr. Rahmat, ishlab keldim mana. Bismillahirrohmanirrohim. Ovqatdan ol. Rahmat. Bismillah. Choydan ol. Rahmat. Nondan ol. Rahmat. Bismillah. Salatdan ham oling, begim. Rahmat. Bismillah. Ertaga dam olasizmi? Alloh dam olaman. Rahmat. Ertaga bozorga borsam maylimi? Mayli, mayli. Ustimga kiyim tiktirsam maylimi? Mayli. Bismillah. Kechga uyimizga boramizmi? Boramiz. Bismillah. Yotib kelamizmi? Yotib ham kelamiz. Bismillah. Ovqatim shirin chiqibdimi, begim? Rahmat. Juda ham zo'r chiqibdi. Qayerga ketyapsiz, begim? To'ydim. Savollaringdan ham to'ydim.